Xorijdagi vatandoshlarimiz O'zbekistonga charter reyslar orqali olib kelinmoqda. 26-mart kuni Moskva-Toshkent va Istanbul-Toshkent charter reyslari orqali Rossiya hamda Turkiyadagi vatandoshlarimiz O'zbekistonga olib kelindi va karantinga olindi. Ayni paytda esa Qozog'istondagi vatandoshlarimiz avtobuslar orqali mamlakatimizga olib kelinmoqda. Президентimiz topshiriqlari bilan belgilangan chora-tadbirlar asosida xorijdagi vatandoshlarimiz yurtga qaytarilmoqda. Shundan kelib chiqib, Qozog'iston Respublikasidan kelayotgan yurtdoshlarimizni davlatimiz hududiga olib kirish bo'yicha ham kerakli hozirliklar ko'rilgan. 340 nafar qo'shni davlatdan olib kelinayotgan fuqarolarimiz G'ishtko'prik bojxona postida tegishli idoralar vakillaridan iborat guruh tomonidan dezinfeksiya qilingan maxsus avtobuslarga chiqarildi. Qo'shni davlatdan kelayotgan yurtdoshlarimiz 6 avtobuslarda Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlarining kuzatuvi asosida Toshkent viloyatiga olib ketildi. U yerda ular uchun tayyorlangan maxsus shifo maskanlarida karantinga olinadilar. Biz Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari ularni o'sha belgilangan manzilga eson-omon yetib borishni asos maqsad qilib qo'yganmiz. Albatta bir har bir avtobus, har bir reys albatta yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan maxsus kuzatuv ostida olib borib qo'yiladi. Buning tagida maqsad bitta. Kelayotgan fuqarolarimizni xavfsizligini ta'minlash uchun o'sha belgilangan sanatoriylarga, belgilangan hududlarga olib borish, eson-omon olib borish bizning asosiy maqsadimiz. Bundan tashqari, Moskva-Toshkent va Istanbul-Toshkent charter reyslarida O'zbekistonga olib kelingan 500 nafarga yaqin yurtdoshlarimiz ham yo'l harakati xavfsizligi xodimlari kuzatuvida karantin maskanlariga olib borildi.